أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد أنبياء ثلاثني شيخ سواية إلى الله تعالى ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان

va ulardan keyingilarning ularni ollohdan boshqa hech kim bilmaydi va yana ibrohim surasining qirq beshinchi sizlar o'ziga o'zi zulm qilganlarning maskanlarida turdinglar ularga nimalar qilganimiz sizlarga ayon bo'ldi sizlarga har xil misollarni keltirdikku deydi va ambiyo surasining o'ttiz oltinchi oyatida kofirlar sizni ko'rishsa faqat masxara qiladilar shumi olihalaringni zikr qilayotgan odam deyishadi va ular o'zlarini bu botil dinlarida sabrli bo'ladilar و هاقد سورة سنين أو تنشوات دايتادو و أصبرو على آلهتكم و لراتاد لركي و أو هالريندة سابرلي و لير و جاسيا سورة سنين يرمشن شوات دايتادو أفرأيت من اتخذ إلهه هواه و أضلله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله havosini iloh qilib olgan kishini ko'rdingizmi <laughs> olloh uni ilm ustida adashtirib qo'yadi uning qulog'iga qalbiga muhr <laughs> bosadi ko'ziga parda tortadi <laughs> endi ollohdan keyin uni kim ham hidoyat qiladi ana bunday odamlarni olloh hayvondek balki undanda battar <laughs> deydi arof surasining bir <laughs> yuz yetmish to'qqizinchi oyatida ular <laughs> chorva hayvonidek balki da adashgandir bugun yigirma yettinchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil furqon surasining oltinchi bo'limini o'rganamiz bundagi birinchi mavzu tarixdan ibrat olishga chaqirish bu asnosida muso alayhissalom qissalari keladi nuh alayhissalom keyin ot samud qavmi va ulardan keyin ashobir ros va boshqa qavmlar lut qavmi qissalariga qisqacha ishora qilib o'tilinadi ikkinchi mavzu kofirlar payg'ambarlarni istehzo qilishi ulardan keyingi kofirlar esa u payg'ambarlarga ergashganlarni istehzo qilishi ilohiy bir qonun ekanligi hamma zamon va makonda bo'ladi bu lekin asli ularni o'zlari istehzoga haqli ekanligi haqida uchinchi mavzu odam o'zining yo'lida sabrli bo'lishi haqligiga dalilmasligi chunki kofirlar ham yo'liga sabrli bo'ladi bunga misol keltiriladi to'rtinchi mavzu havosini iloh qilib oluvchilar haqida ya'ni havo xohishi nimani istasa qilib ketaverish shaxsiy huquqim deb bu havosini iloh qilib olish xudo qilib olish bo'lar ekan mana shu haqida beshinchi mavzu bunday odamlarni olloh ko'r kar aqlsiz deb nomlashi va ularni hayvonlardek balki undanda adashgandir deyishligi haqida o'tgan darsda muso alayhissalom qissalariga kelib to'xtadik o'ttiz beshinchi oyat olloh aytadiki va tahqiq biz musoga kitobni berdik u bilan birga akasi xorunni vazir qildik aytdik ikkalasiga sizlar boringlar bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmga shunda biz ularni yer bilan bitta qilib yakson qildik endi shuda savol oyatni qarasak vov harfi bilan boshlangan va vaq atana deb vov harfi harfi bu gapni tepadagi gapga bog'layapti degani tepada nima haqida o'tdik biz kofirlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan talab qilishdi nimaga qur'on senga bir butun kitob bo'lib tushmaydi bu savolni qayerdan oldi ular muso alayhissalomga kitob bir butun bo'lib tushganidan olishdi o'shani bilib qolgan kishi bo'lib endi o'shanaqa kitob talab qilishdi endi nima uchun muso alayhissalom qissasiga o'tyapti o'sha mavzudan keyin mana shunda bu sir ochilyapti bog'liqlik shunda ekan musoga berganmizku ge mana o'sha bir butun kitobni unda nimaga unga iymon keltirishmadi agar bahonani sababi shu bo'lsa bir butun masligi kitobni mana bir butun kitob berganmiz musoga deyapti bu birinchi bog'liqlik keyin ularni yana bir shubhasi bor edi surani avvalida o'tdik unzila ilayhi malakun ma'ahu bu payg'ambar deganinglarga yoniga bitta farishta vazir bo'lib nazir ogohlantiruvchi bo'lib tushsa bo'lmaydimi deb payg'ambarni de yordamchisini farishta bo'lsin deyishgan olloh aytyaptiki tarixga qaranglar modom musoni payg'ambar tan olsanglar musoni yordamchisi farishta bo'lganmikan yo'q akasi xorun bo'lgan ekan vaziri nimaga unda payg'ambar alayhissalomdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan yonida farishta uni vazir yordamchi bo'lishligini talab qilyaptilar ana yani, shu ma'nolar uchun bu yerda sura muso alayhissalom qissasiga u kishiga kitob berilganiga yeah, yeah. va u kishiga qo'shib akasi xorunni vazir qilinganiga mavzusiga o'tyapti demak yuqoriga bog'lanishni siri shunda u ham aytdik tarix bilmaslikdan shunaqangi shubhalar chiqar ekan agar ular tarix bilganda payg'ambarimizga yoniga farishta tushsin demasdi chunki hech qaysi payg'ambar yoniga farishta tushmagan yordamchi kerak bo'lsa ham o'ziga o'xshagan bir inson yordamchi bo'lgan unga akasi akasiia muso alayhissalomni endi muso va horun alayhissalomla qissasi haqida soffat surasida qasos shuaro suralarida o'tdik ularni takrorlashga hojat yo'q faqat yangi bir gap keldi bu yerda u bilan akasi horunni vazir qildik vazir podshohni yonidagi yordamchisi bilamiz shundan olib aytdik biz shar'iy hukumat bo'lsa uni yonida yordamchi vazir bo'lishligi bu joiz mansab ekan allohning hukmi bilan boshqarsa garchi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bunaqangi nom bilan bir qandaydir mansab bo'lmagan bo'lsada lekin shu vazifani bajaraydigan abu bakr umar roziyallohu anhular bor edi abu bakrga umar vazir bo'ldilar umar roziyallohu anhuga usmon ali boshqa sahobalar vazirdek mansabda bo'ldi bunga o'xshagan ma'no toha surasining yigirma to'qqizinchi oyatida ham keldi min ahli menga ahlimdan bir vazir bergin akam horunni vazir qilib ber deb muso alayhissalom allohdan talab qilganlar keyin aytdiki biz ularga aytdik bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavmga boringlar biz ko'p darslarda aytganmiz ilm odamni orqasidan ergashib yurmaydi ilmga borish kerak bu gapni o'zi birinchi imom buxoriy aytganlar podshoh u kishiga kelib bolamga dars bering degan paytda amirlar ya'ni ilm bormaydi ilm keladi kerak bo'lsa kel deganlar nimaga unda mana yerda hozir firavnni oldiga boryapti ikkita katta payg'ambar ovora bo'lib firavn o'zi kelsin edi ana shunda biz yana o'sha ma'noga qaytamiz gap kimga aytilganiga qarash kerak ilmga borilmaydi ilm bormaydi ilmga boriladi degan gap bu ilmni qadrini tushunadigan ilmni izlayman degan odamlarga aytilingan bir ahli ilm o'tirib olib bu gapni gapirsin o'ziga hurmat talab qilib men senga bormayman kerak bo'lsa o'zing kel desin deb unga aytilmagan bu gap ko'pincha mana shuni noto'g'ri tushunadi odamlar hozir ilmni hurmatini talab qilyapman deb o'ziga hurmat talab qilib o'tirib oladida odamlar ilmdan tarqab ketishiga sabab bo'ladi mana muso alayhissalom bilan horun alayhissalomlarga olloh aytyaptiki borasan deyapti oyog'ing bilan yurib firavvnni oldiga demak ilmni tushunmayotgan odamni orqasidan quvlab yurish kerak to o'sha bir narsalik bo'lib qolsin deb ammo bir odam ilmni tushunsa ilmga o'zi intilayotgan bo'lsa o'shanda aytiladi endi kel sen kerak bo'lsa deyiladi ibom buxoriy qissasida ham podshoh ilmni istayotgandi shuning uchun imom buxoriy kel kerak bo'lsa o'g'lingni ham olib kel deganlar shu farqlarni tushunmasa odam juda katta xatoliklarga yo'l qo'yadi o'zini imom buxoriyga o'xshatib ha unda biz ergashsak muso alayhissalomga ham ergashishimiz kerak o'zlari oyoqlari bilan yurib borganlar keyin yana bir bu oyatda e'tiborli nuqta olloh aytyaptiki o'sha qavmga boringlar ekalinglar ular bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan hali u oyatlar borgani yo'q bo'lsa qanday qilib yolg'onga chiqargan ular bormasdan turib ular chunki o'tgan payg'ambarlarni ham yolg'onga chiqargan bo'lgan mana muso alayhissalomdan avval payg'ambarlar bo'lganku yusuf alayhissalom ibrohim alayhissalomlar fir'avnlar o'shalarni ham taomgan ana shu e'tibordan hali muso alayhissalom ularga bormay turib olloh ularni oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar deb nomlayapti endi bitta payg'ambarni yolg'onga chiqargan hamma payg'ambarni yolg'onga chiqargan bo'lar ekan shuning uchun hali muso alayhissalom bormagan bo'lsalarda ular muso alayhissalomni ham yolg'onga chiqargan hisoblandi ushdan avval o'tgan payg'ambarlarni yolg'onga chiqarganligi sababidan ular demak johil edi qarang johillik kishini musulmon qilib qo'ymas ekan agar kur shirik ishni qilib yurgan bo'lsa bir odam asli kofir bo'lib turib ya'ni johillik faqat unga azob tushishligini oldini olib turar ekan qachonki unga ollohning oyatlari keladida ogohlantiriladi keyin iymon keltirmasa keyin azobga haqli bo'ladi lekin hech johillik insonni musulmon qilib qo'ymaydi fir'avn chunki mana muso alayhissalom kelib shu ogohlantirishdan avval johil edi o'sha şey johillik muddatida ham kofir edi endi o'shalarni qavm deb nomladi olloh bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavm qur'onda qavm istilohi kelganda doim aytamiz qavmiyat ma'nosi bor ya'ni bir urg'aymoq millat irq degan ma'nolar demak ularni ollohni oyatlarini yolg'onga chiqarish qavmiyatiga ya'ni qon qoniga singib ketgan bo'lgan shuning uchun ularni olloh qavm deb nomladi oyatlarimizni yolg'onga chiqarayotgan qavm shunda ularni aytyaptiki ularni yer bilan yakson qilib tashladik ollohni diniga kurashish oqibati damor yer bilan bitta bo'lish ekan buni ko'p oyatlarda o'tdik muhammad surasining o'n beshinchi oyatida ahhof surasining yigirma beshinchi oyati muhammad o'ninchi ahhof yigirma beshinchi sofat surasida naml surasida shuaro surasida o'tdik din damor yakson olib kelmaydi aksincha dinsizlik damor yakson olib keladi bugun kim sizga agar din din shariat shariat deysan mana shariat degan davlatlarni ahvolini qara desa o'shalarga ayting dinsizlik dinsizlik dunyoviylik dunyoviylik deysan mana dunyoviyman degan davlatlarni ahvolini qara fir'avnni qara ahvolini ot samud lut qavmini ahvolini qara boshqa payg'ambarlar qissalarini qara dunyoviy bo'laman deb nima bo'ldi o'shalarning ular sizga afg'onistondan boshqadan misol keltirsa siz ularga mana shulardan misol keltiring dunyoviyman deganlarni oqibati nima bo'ldi damor dunyoviylik ortidan keladi damor degani yer bilan yakson bo'lish shaharlar tip tekis bo'lishi degani mana shuni olloh aytyapti fadam biz ularni dunyoviy bo'laman yolg'onga chiqargan paytda dunyo de bo'laman deb yakson qildik keyin nuh qavmiga o'tadi o'tadiva nuh qavmini ham payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan paytlarida g'arq qilib yubordik ularni odamlarga ibrat qilib qo'ydik va zolimlarga alamlik azobni tayyorladik nuh qavmi haqida nuh qomar suralari najm zoriyot shuvaro suralarida o'tdik va shuaro surasining bir yuz beshinchi oyatida bir nuqtaga tamih berdik o'sha yana kelyapti nuh qavmi bitta nuh alayhissalomni yolg'onga chiqargan lekin olloh aytyaptiki ular rusulni jamiki rasullarni yolg'onga chiqardi deyapti qanday qilib ularga hali kelmagan bo'lsa rasullar hammasini yolg'onga chiqargan bo'ladi desak chunki ular bitta payg'ambarni yolg'onga chiqarish bilan hamma payg'ambarni yolg'onga chiqargan bo'ladi ular ajralmas narsa ana shuning uchun kazzabur rasul emas ya'ni bitta payg'ambarni yolg'onga chiqargan emas kazzabur rusul hamm payg'ambarlarni yolg'onga chiqargan ular dedi shunda ularni g'arq qilib yubordik mana tabiiy ofatlarning sababi fosh qilinyapti suv toshqini tosh yog'ishi yer yutishi o'zidan o'zi'b qolavermaydi ekan payg'ambarlarni yolg'onga chiqarishdan bo'lar bo'larkan bularni odamlarga ibrat qilib qo'ydik buni ham ankabud surasining qirq to'rtinchi qamar surasining o'n beshinchi oyatlarida o'tdik ya'ni hamma qavmda yani nuh qissasi bor bir odam bo'lgan suv toshqinida kema bilan odamlarni asrab qolgan qolganlar g'arq bo'lgan va ko'p ishora qildik shuni tafsirida agar insoniyatga falokat kelsa texnologiya uni qutqarib qolmaydi nasa tashkiloti qutqarib qololmaydi uni iymon ahli qutqarib qololadi shuni odamlarga ibrat qildik deyapti taqlid qilinishi kerak bo'lsa ham ana shu nuh alayhissalomga taqlid qilinishi kerak bugun odamlar ko'p kino ko'rib ko'ribyuorgandan hayotda ko'ryapmiz xayolparast bo'lib o'zini mana shunaqa davolar bilan qutqaruvchi deb oladi men yer ahlini qutqaraman hali insoniyatni asrab qolaman bu o'sha kofirlarni ko'p kinolarini ko'rib yuborgandan ta'sirlanib shu ahvolga keladi agar insoniyatni qutqaruvchisi bo'lishni istasang mana nuh alayhissalomga taqlid qil iymon ahlidan bo'l odamlarni haqqa chaqir o'sha orzu qilgan odamingdan bo'lasan va keyin <hukini> aytadiki zolimlarga alamlik azobni tayyorlab <laughs> qo'ydik shu yerda savol tug'iladi nimaga ana o'shalarga demasdan masalan zolimlarga deydi bunda ikkita foyda bor birinchisidan o'shalarni nima uchun halok bo'lgani va ularga alamlik azob tayyorlanganiga ishora ularni halokatning sababi zolimligi ekan ikkinchidan agar o'shalarga azob tayyorladik deganda bu azob o'shalargagina xos bo'lib qolardi zolimlarga azob tayyorladik degach bu faqat o'shalargagina emas har qanday zolimlarga shunaqangi azob alamlik azob dunyo oxiratda tayyorligiga ishora bo'ldi buni arab tilida bir qoida qilib aytilinganda al izhor fi maqomil izor deyiladi ular deyish o'rniga shuni imkoni <laughs> bo'la turib qandaydir bir sifatlik shaxsni qo'yish masalan zolim posiq ana shu o'sha sifatlik shaxslarni hammasini o'z ichiga olishligini bildiradi qissa faqat anai o'tgan shaxslarga xos emas shu sifat kimda bo'lsa hammasiga umumiy degani ana shuning yani. uchun atadna lahum azaban alima emas keyin ot samud qissasiga va ashobir rost qissasiga o'tadi o'tadiva ot samud, samud qavmlarini halok qildik ashobir rostni halok qildik va ularning orasida qancha ko'plab qurun avlodlarni halok qilib yubordik ot samud qavmi haqida ham an surasida al haqqa qomar zoriyat suralarida o'tdik ammo ashobir rost kim ular faqat qof surasining o'n ikkinchi oyatida kelgan shu paytgacha shu ikkita o'rinda aytilingan ular haqida lekin batafsil qur'onda hadisda ular haqida ma'lumot kelmagan ashobir rost kim rost nima degani o'zi har qanday yerga kovlangan chuqurni quduq bo'ladimi u'ra bo'ladimi ana shundi rost deyiladi arab tilida demak quduq egalari chuqur egalari degan ma'no bor qur'onda qayerda quduq chuqur egalari degan qissa kelgan yana ashobul uhdudda surasida surasidal ashabul uhdud chuqur egalari ya'ni mo'minlarni chuqurga tashlab ko'mib yuborganlar olov bilan yoqib ana yani, shular halok bo'ldi degan shundan olib imom <imansız> tovariy rahmal demak ashobul ros mana yani, shu qof va furqon suralarida kelgan qavm ular o'sha ashobul uhdud degan g'ulom qissasini o'rgandikku yani, ana shu qissadagi shaxslar ammo boshqa ulamolar aytishganki boshqa bu odamlar ba'zilar antokiya shahrida ba'zilar ozarbayjon o'lkasida bir qavm bo'lgan ular payg'ambarlarini quduqqa tashlab o'ldirgan ba'zi rivoyatlarda tiriklik yegan payg'ambarlarni suyaklarini keyin quduqqa tashlashgan degan ana o'sha qavm deyishadi ba'zilar buni sohibi yasin qavmi deydi ya'ni yasin surasida payg'ambarlarga ergashishga chaqirgan shaxsni o'tdikku o'sha shaxsni qavmi bu ular ham o'sha shaxsni o'ldirgan bo'lgan bir rvivoyatlarda quduqqa tashlab o'ldirishgan uni ham deyilgan bular hammasi lekin o'tgan ahli kitoblardan olingan voqealar rivoyatlar qur'onda hadisda bular haqida batafsil ma'lumot kelmagan muhimi shu bir chuqur quduq egasi bo'lgan ekan odamlar o'shalar payg'ambarlarga qarshi bo'lgan ularni olloh aga shunisi va keyin aytadiki buning orasida ya'ni o'sha ot samud quduq egalarining orasida yana qancha qancha ko'plab avlodlarni halok qilib yubordikydi qurun qorindan olingan o'zimizni o'zbek tiliga ham qarindosh degan gap mana shu so'zdan kirib kelgan ya'ni bir bir biriga bog'liq avlodlar degani bir biriga bog'liq bir, bir asrlar degani bitta avlodni boshqa avlodga bog'lanishligi qorin deyiladi olloh aytyaptiki demak qancha qancha avlodlarni qarindoshlarni ajdodlarni ya'ni bu millatlar orasida halok qilib yuborganiz hammasining sababi shu dinsizlik dunyoviylik endi bunga o'xshagan ma'no ibrohim surasining to'qqizinchi oyatida ham keldi keldiollohdan boshqa hech kimsa bilmaydigan qancha qancha avlodlar o'tdiki ularni biz holok qilib yubordik dedi shu ikkita oyatdan foyda olamizki tarixda biz bilmagan payg'ambarlar va biz bilmagan yo'q bo'lib ketgan millatlar o'tgan qur'onda hamma payg'ambarlar va qavmlar qissasi aytilmagan eng mashhurlari ma'lumlari aytilngan ollohdan boshqa hech kim bilmaydigan yer tagida ko'milib yotgan qancha qancha halok bo'lgan ummatlar bor keyin aytadi aytadihammalariga misollar keltirdik va hammalarini chilparsin qilib tashladik hammalariga misollar keltirdik degani yani o'sha millatlarni halok qilishda hammasiga tarixdan borliqdan ollohni tanishtiradigan misollarni keltirgan ularga hujjat qoyim qilgan ogohlantirmay halok qilmagan ammo ular tan olmagan oxir keyin hammalarini chilparchin qilib halok qilgan olloh kavniy va tarixiy misollar keltirmay insoniyatni halok qilmaydi shuning uchun rum surasida ellik sakkizinchi zumar surasini yigirma yettinchi oyatlarida kelgan odamlarga bu qur'onda hamma narsadan misol keltirganmiz degan tarixchi bo'lsang tarixdan fizik bo'lsang fizikadan kimyogar bo'lsang kimyodan astronom bo'lsang koinotdan biologiyaga qiziqsang ki botanikaga qiziqsang ki botanikadan biologiyadan ming kulli masal hamma sohadan insoniyatga ke misol keltirganmiz ibrohim surasining qirq beshinchi oyatida ham shunga o'xshagan oyatni o'qidik sizlarga qancha qancha misollar keltirdik degan barchalarini chilparchin qilib tashladik biz chilparchin qilib tashladik deb tarjima qilayotgan bu so'z arab tilida tibr so'zidan olinyapti tibr nima degani konlarda tilla konimi temir konimi bolg'a bilan urilganda o'sha metallardan sachraydigan parchalar bo'ladi ana yani o'shani tibr deyiladi demak shundan kelib chiqyaptiki bir narsani urib chilparchin qilib tashlash tabbaro tadbiro deyiladi shishani urib sindirib chilparchin qilib tashlashlik tabbaro tadbiro deyiladi demak ana yani shu ogohlantirishlar kor qilmagan ummatlarni olloh bir shishalarni parchalab tashlagandek parchalab tashlagandeshu bu lug'at isro surasining yettinchi oyatida ham kelgan ustiga chiqqan joylarini ular chilparchin qilib tashlaydi deb yahudlarni boshiga olloh shunday bir zolim qavmlarni tashlashlikni ogohlantirgan yoki ularni o'sha şey, ta'zimini berib qo'yadigan odamlar ularni boshiga kelishligidan ogohlantirilgan endi nima bo'lganda ham mana shu qissalardan ko'rinyaptiki hozir mavjud avlodga o'tgan avlodlarni misol qilish ollohni qonuni ekan bu sen nega menga firavnni misol qilasan otni lutni qavmini misol qilasan deyilmaydi ekan olloh aytyapti ana shunday bir qavmni halok qilishdan avval unga o'tgan qavmlardan misollar keltiramiz agar kor qilmasa chilparchin qilib tashlaymiz degan keyin mana kofirlarga shu qur'on nozil bo'layotgan zamondagi kofirlarga lut qavmini misol qiladi mana qarang ular yomon yomg'ir yog'dirilgan qishloq ahliga ham borardilarku ko'rmasmidilar o'shani balki ular qayta tirilishni umid qilmasdilar deydi yomon yomg'ir yog'dirilgan qavmdan qishloq ahlidan murod lut qavmi olloh aytyaptiki bu makkani kofirlari o'shalarni shaharidan o'tib qaytadiku shomga safarlarida ko'rmaydimi o'shalarga nima balolar kelganligini lekin bular oxiratga umidi yo'q deyapti shu yerda sizga savol lut qavmi bilan qurayishni farqi borku qureysh bachaboz bo'lmagan bu narsadan or qilgan ular bular o'zlaricha bir g'ururli erkaklar bo'lgan lekin olloh o'sha şey, bachabozlarni bularga misol qilyapti nimasini payg'ambarga ergashmaganlik jihatini garchi boshqa jihatlardan farqlari bo'lsada ana yani shuni bilishimiz kerak bir qavmni bir qavmga misol qilinishi sen uni yuz foiz o'shani fi'lini qilyapsan degani emas bu qandaydir jihatlardan masalan haqqa ergashmaslik jihatidan o'rtangda mushtarak jihat bormi yani ana shuni senga misol qilinadi ana shuni tushunmagan johillar hozir firavndan misol keltirsangiz u kofir bo'lgan deydi lut qavmidan misol keltirsangiz u bachaboz bo'lgan samud qavmidan misol keltirsangiz ular tuyani so'ygan ot qavmidan misol keltirsangiz ular unday bo'lgan go'yoki o'zi unday undaymasligi uchun o'sha millatlardan siz unga misol keltirishga haqqingiz yo'q ekan unda nimaga olloh misol qilyapti misol qilinaveradi demak agar haqqa ergashmasang o'shalardan farqing yo'q garchi boshqa jihatlaringda farqing bo'lsa ham endi yomon yomg'ir yog'dirilgan qavm lut qavmi dedik ularga yog'dirilgan bu yomon yomg'ir lavalar ya'ni tog'lardan otilgan vulqon sopolga aylanib ularni boshidan olov yog'gan bu haqida lut qavmi haqida naml surasining ellik sakkizinchi shora surasining bir yuz yetmish uchinchi oyatlarida o'tdik nima uchun ularga yomg'ir yog'dirildi yomon yomg'ir sababi aytdik ular insoniyatni suvini yomon joyga to'kardi shunga qilmishlariga jazo o'laroq aslida rahmat bo'lib yog'ishi kerak bo'lgan yomg'ir o'rniga ularga olov yog'di keyin aytdikki ular ko'rmasmidilar o'sha qishloqni o'tib qaytganlarida ko'rardilar bu haqida soffat surasining bir yuz yettinchi bir o'tt sakkizinchi oyatlarida ham aytilingan shundan bilamizki inson bir shaharda yashar ekan o'sha shaharda o'tgan ajdodlarni holatidan ibrat olishligi shart o'tmish bilan ham unga hujjat qoyim bo'ladi buni ibrohim surasining qirq beshinchi oyatida ham aytilingan o'ziga o'zi jabr qilganlarni yurtida yashadinglar ularga nimalar qilganimiz sizlarga ayon bo'ldi degan bunga bitta bir misol aytamiz masalan siz misrda yashayapsiz tasavvur qiling oldizda firavnni piramidalari turibdi ularni olloh nimalar qilganligi ma'lum ana shunda haqqa ergashmasangiz sizga ertaga yashagan joyingiz bilan olloh ustizga hujjat qo'yib qo'yigan bo'ladi hech kim sizga buni <laughs> ogohlantirmagan taqdirda yani. ham ko'rdingku yashagan egalarga nimalar qilganini deyiladi siz iordaniyada <laughs> de yashayapsiz <laughs> tasavvur qiling yoki <ki gülüyor> falastinda ana shunda <laughs> agar haqqa <hakkı> ergashmasangiz yashagan <laughs> joyingizda o'tgan qavmlar lut qavmiga nimalar bo'lganini alloh <laughs> sizdan so'raydi ertaga qiyomatda o'shalarni ko'rdingku nimaga yana shunga qaramasdan haqqa ergashmading deydi shundan bilamizki qiyomatda ustiga eng hujjat qoyim bo'lgan odamlar eng ko'p sayohat qilgan odamlar bo'ladi chunki ular sayohat qilib tarixiy obidalarni ko'rib ana shu millatlarga nimalar bo'lganini biladi ular eng ustiga hujjat qoyim bo'lganlar arxeologlar bo'ladi chunki o'shalar timiskilanib titkilab hamma millatlarni tarixini ko'rib o'rganib ustiga hujjat qoyim bo'lib ketadi shuning uchun ham bu hech sayohat qilish arxiolig bo'lish havaskorlik narsasi emas bu juda og'ir mas'uliyat insonni bo'yniga o'sha ko'rgan narsalar bilan hujjat qoyim bo'lib ketaveradi mana shuni olloh aytyapti ko'rmasmidilar deyapti o'tgan qaytgan paytlarida o'sha shahar ahliga nimalar bo'lganligini ko'rardilar unda nimaga iymon keltirmasdilar qayta tirilishga umid yo'q edi ularni hamma masalani boshi mana shu ekan qayta tirilaman deb umid qilmagandan keyin odam bu narsalarni ermakka ko'radi ermakka tomosha qiladi qayta tirilishdan umidi yo'q odamlarga bir savol bering bir davlat bo'lib unda qonunchilik yo'q bo'lishi mumkinmi mü? tasavvur qiling bir davlat bor unda qonun yo'q hech qachon unaqa davlat davlat bo'lmaydi ho'p yaxshi tan oldik demak davlat bo'lsa qonunchilik bo'lishi kerak ekan lekin o'sha qonunchiligi bor davlatlar ham odamlarga huquqlarini yuz foiz olib bera oladimi yo'q baribir nohaqliklar bo'ladi baribir odamlar haqlari qolib ketadi kimlardadir qachon oladi o'shalar biz mo'min tarzda aytamiz qiyomatda oladi ana shu qayta tirilishga ishonmayotgan odamlarga ayting agar qiyomat bo'lmasa qayta tirilish huquqlar olinishi yo'q degani chiqib qoladi huquqlar olinishi yo'q degani bo'lsa dunyoda qonunchilik yo'q bo'lishligi kerak degan gap chiqadi modom dunyoda qonunchilik davlatda qonunchilik bo'lishi shartmi shuning uchun qiyomat bo'lishi ham shart chunki qonunchilik huquqlarni egalariga qaytarilishligi uchun joriy qilingan va qiyomat ham shuning uchun bo'ladi huquqlarni egasiga qaytarish uchun agar uni inkor qilsang buni inkor qilgan bo'lasan ya'ni qayta tirilib huquqlar egasiga qaytarilishini inkor qilsang bu dunyoda davlatchilik qonunchilik bo'lishligini inkor qilgan bo'lasan hech kim oqli odam buni inkor qilmaydi shuning uchun narigisini inkor qilmaslik kerak keyin kofirlar payg'ambarlarni mazxara qilishliki haqida gapiradi qirq birinchi oyat va agar ular sizni ko'rishsa faqat va faqat istehzo qilib olishadi shumi olloh rasul qilib jo'natgan odam deyishadi endi oyat nafiy va istisno bilan ya'ni sizni faqat va faqat iste'zo qilib olishadi degan uslubda aytilganini qarang demak payg'ambarlarni iste'zo qilinishi bu bugungina bo'layotgan narsa emas karkatura qilinish olloh aytyaptiki kofir zoti o'zi shunaqa hamma zamon va makonda payg'ambarn istezo qiladi bu alamdan boshqa narsa emas inson alamini ko'pincha ana yani boshqa yo'l bilan olmasa ana yani shunday istezo karikatura bilan chiqaradi kuyib ketganidan bu ularni olloh qur'onda hech qayerda mo'minlar birovlarni shunday iste'zo qilib o'tiradi deb gapirmagan faqat mutofin surasida keldi u ham qiyomatda qilmish kılmış, qilmishlariga yarasha kofirlarni mo'minlar endi ularni ustidan kuladi deyilgan lekin dunyoda hech qachon mo'minni olloh birovni istehzo qilib o'tiradi deb gapirmagan istehzo qiluvchilar faqat ana yani shu din dushmanlari qalbida marazi bor munofiqlar bo'lishligini gapirgan mutofifun surasining yigirma to'qqizinchi oyatini o'qing sofat surasini o'n ikkinchi oyatini tavba surasining yetmish to'qqizinchi oyatini baqara surasini ikki yuz o'n ikkinchi oyatini hud surasining o'ttiz sakkizinchi oyatini o'qing mana shu ma'noni topasiz istehzo qiluvchilar yo kofirlar yo munofiqlar bo'lgan istehzo qilinganlar mo'minlar bo'lgan va <laughs> <Rabah> payg'ambarlar <-i> <laughs> nima uchun aytyapman bu gapni bugun bir odamlar bor o'zini haq yo'ldaman deb o'ylaydida de. ularni ichida havorijlar ham bor ularn ichida saroy mullalar ham bor minbarlarda o'tirib yoki ijtimoiy tarmoqlardagi minbarlarda o'tirib o'zini dushman deb bilgan raqib deb bilgan odamlarni kalaka qilib o'tirishadi to'dalanib olib kulishib masxaraqilib ana shu odamlarga tekshirtiib gapiryapman agar aytaylik sen farazan haq yo'lda bo'lgan taqdiringda ham shuni bilginki hech qachon olloh haq ahli qur'onda aytmaganki birovni karaka qilib o'tiradi deb mana shu aslida seni haqmasligingga dalil va qur'onda istehzo qilinganlar haq ahli bo'lishligiga ishora qilingan istehzo qilinganlar haq ahli bo'lishligi qur'onda doim keladi shuning uchun sal o'pkangni bosib olib o'ylab ko'r O, <laughs> turvalip, yanma, <laughs> u minbarda turib olib kalaka qilayotgani hammi mo'minlarni har xil nomlar qo'yib u tagida minbarlarni pastida o'tirib olib xahalab kulayotganlarmi sen haq yo'lda bo'lsang hech qachon bunaqa bo'lmasding kulinayotganlar haq yo'lda ekan ular kulinyapti payg'ambarlarni ustidan kulingandek shuning uchun olloh aytadi tovba surasining sakson ikkinchi oyatidakamroq kulishsin ko'proq yig'lashsin kasb qilgan ishlariga jazovolaroq deydi bu sunnatil istehzo haqida ya'ni haq ahlini ustidan kulinish haqida ambiyo surasining o'ttiz oltinchi oyatida ham keladi kofir bo'lganlar sizni ko'rishsa faqat iste'zo qiladilar shumi olihalaringni zikr qilayotgan odam deydilar o'zlari esa rohmonning zikriga o'zlari kofir demak ular ikki jihatdan rasulullohni iste'zo qilgan ekan shu furqon surasini va ambiyo surasini oyatlarini qo'shsak shunday ma'no chiqyapti birinchisi payg'ambar alayhissalom ularni olihalarini botilligi jihatidan ya'ni botilligini aytganlari jihatidan iste'zo qilishgan ekan yakka ollohga chaqirganlarini istezo ihyapti ikkinchidan payg'ambarimiz men allohning rasuliman degan gaplarini iste'zo qilishgan ekan bu mana furqon surasida kelyapti ha zalladi basolloh rasula deb kulishyapti shumi payg'ambar lekin qarasangiz ikki o'rinda ham ularni o'zini gapi kulgili aslida birinchisi ambiyo surasi bo'yicha gapiraylik shumi olihalaringni gapirayotgan odam deb rasulullohni kalaka qilishardi nima emish olihaga til tegirishga senga kim huquq berdi kim bo'libsan sen olihalarni gapiradigan shu joyidan shu uslublardan keling endi olihalarni gapirish mumkin emas ekan ular ollohni tan olgan ollohga xohlagan gapinglarni gapirib falon narsa ollohni qizi falon narsa xotini falon narsa qudasi deyishga sizlarga kim huquq berdi unda a shuning uchun oyatning davomida kafirun ular o'zi holbuki rohmonning zikriga kofir bo'lib o'tiribdilar payg'ambar alayhissalom olloh haqida gapirishlikka u kishiga kim huquq berdi emish kim qo'yibdi unga deyapti olhalar haqida gapirishga bularga esa huquq bormish kulinish kerak bo'lsa ularni o'zini fe'li kulgilik ikkinchidan mana bu yerda qarang furqon surasida shumi olloh payg'ambar qilib jo'natgan odam deyishyapti ularni gapi bo'yicha olloh shunday buyuk zotmishki odamni payg'ambar cünatçı... qilib jo'natishi ayb ekan ularni fikri bo'yicha shu joyidan endi ayting agar olloh buyukligidan odamni payg'ambar qilib jo'natishligi bir ayb bo'lsa sizlar endi unga odamni hammas toshu daraxtni sherik qilib sig'inishinglar ayb emas bunda ollohni payg'ambari odam bo'lishi mumkin emas ekan ollohni sherigi toshu daraxt bo'ladimi ollohni sherigi bo'ladimi o'zi mana shuni aytadi agar ajablanish kerak bo'lsa an ularning so'zi aslida ajablanishlik kerak kulinish kerak bo'lsa ularni so'zi aslia kulgilik alloh ana <laughs> shunday qilar ekan kim agar birovni ustidan nohaq shunaqa qilib istehzo qilib kalaka qilsa olloh o'sha odamni o'zini shunday e karaka qilib qo'yadi uni o'zini kulguili holatga solib qo'yadi o'zini gaplari va fe'llari bilan ana shu ma'noga ollohning so'zi ishora sizlardan avvalgi payg'ambarlarda ham iste'zo qilingan iste'zo qiluvchilarga o'zlarini boshiga istehzo qilgan narsalar qaytib tushgan deydi kim birovni nohaq istehzo qilsa istehzosi o'zini boshiga ke qaytib kelib tushadi bunga dalil hozirgi zamonda ham ko'ring payg'ambar alayhissalomni istehzo qilganlar prezidentlar bo'lsa ham o'zini xalqini qo'lida istehzo bo'ladi hali kimdir kelib boshiga tuxum chaqib ketgan hali kimdir yuzga tupurib ketgan hali kimdir kelib yuzidan shapatlab ketgan an shunaqa bo'ladi shuning uchun abdulloh masud roziyallohu anhu aytganlar agar bir odam bir odamni bir kuchukni emib yotganini ko'rsada manoni qaranglar kuchukni emib yotishini desa ko'p o'tmay ko'radi o'zi sezmagan holda kuchikni emib yotgan de bo'ladi deganlar hech qachon birovni ustidan kulma nima bilan kulsang birovni ustidan xuddi shu narsaga o'zing uchraysan albatta mo'min odam hech qachon karaka qilgich karakaturachi birovni ustidan kulgich bo'lmaydi bu botil ahlini sifati va ustidan kulinish mo'min ahlining sifati buni hozir ateistlarni ham ko'rasiz <laughs> ular islomni oltinchi asrda sarqiti deb nomlaydi biz hozir yigirma birinchi asrda yashayapmiz bizga bu eskicha kerak emas deydi endi shunday degan o'sha zamonaviylar qo'shioqd qarasangiz islomni oltinchi asr deb kulganlar o'zlari miloddan avvalgi zardushtiylikni o'zlariga asos qilib yurgan bo'ladi ana shu zardushtlilik diniga qaytishimiz kerak aslida ajdodlarimizi dini shu deb oltinchi asr eskicha ekanda milotdan avvalgi chirib yo'q bo'lib ketgan din zardushtilik yangicha ekan unda bizni ham aytishga haqqimiz bor biz miloddan milotdan u sarqidga ergashishga hojatimiz yo'q yangi din kelgan bizga mana islom shuningdek islomni hukmiga qaytishlikni eskicha deb nomlashadida hatto podshohlar ham qarasangiz keyin ajdodlarimizni ruhi qo'llasin deb mo'g'ullarni itqadı e'tiqodini e'tiqod tutib yuradi ana shuni aytadi eskicha deb ajdodlarni ruhi qo'llasin degan gap u eskicha kofirlarni mo'g'ullarni dini u bizga yangi din kelgan ajdodni ruhi qo'llamaydi degan kim nima bilan agar ana shunday haqni ustidan kulsa o'zi undan battarni qilib yurgan bo'ladi keyin ularni mana bu gapiga e'tibor bering olloh <laughs> rasul qilgan odam shumi nimani his qilyapsiz bunda <laughs> kibr bor tan olgisi kelmaydi payg'ambar alayhissalomni shumi deb oyoq uchida ko'rsatish bu illatni hozir ham odamlarda ko'rasiz to'g'ri rasul yo'q hozir lekin rasul alayhissalomni izidan ergashganlar bor mujohidlarmi ulamolarmi da'vatchilar hammasi <laughs> ana shularni hozirgi bu payg'ambarlarni dushmanlari ularga dushmanlik qilib xuddi shu ohangda gapiradi shumi mjohiding shumi ulamoying shumi da'vatching ayni shu uslubni o'zi bu nima edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytgan ma'no al kibr deganlar ana shu kibr haqqa unamaydida haqni olib kelgan odamlarni psan qilmaydi shumi u shumi bu deyaveradi hatto namozxonlar hijoblilarni gapirishida ham odamlar ana shu <laughs> uslubini sezasiz shumi namozxoningni ahvoli shumi hijobliying deb shuni bahona qilib keyin dinga kibr qiladi bu odamga kibr qilyapman deb o'ylaydi yo'q dinga kibr qilayotgan bo'ladi aslida haqqa kibr qilayotgan bo'ladi faqat o'sha haqni olib kelgan odamlarni pisand qilmaydi keyin aytishyaptikibu odam sal bo'lsa agar biz olihalarimizga sabr qilmasak bizni olihalarimizdan bizni adashtirib qo'yardi bularni gapidagi ziddiyatni qarang endi birinchi kibr qilib shumi payg'ambar şey <laughs> deyishyaptida keyin sal bo'lsa adashtirib qo'yardi ya oldan deyapti demak payg'ambar alayhissalomni shu darajada ta'sirlarini o'tkazaolganliklarini tan olishyapti şey modom payg'ambar alayhissalom seni miyangga kirib hujayralaringni sal bo'lsa boshqarib qo'yapti ekanlar sal bo'lsa seni yo'lingdan o'zgartirib qo'yyapti eganlarqar demak olloh to'g'ri tanlagan shu kishini payg'ambar shunaqangi darajada ta'sirlik bo'lgan gaplari seni miyangdagi hujayralaringni boshqarib qo'yganlar sal bo'lsa shu ollohni hidoyat zalolat uni qo'lidaligigina to'xtatib turgan agar olloh qo'yib bersa payg'ambar alayhissalom miyangdagi hujayragacha boshqarib tashlardilar nimaga unda tan olmayapsan u uş, o'sha uş, kishini <laughs> rasullikka loyiqligini bu ziddiyat nima uchun bir qarasa shumi deb kibr qilyaptida bir qarasa yani, sal bo'lsa adashtirib qo'yardi yani, sal bo'lsa adashtirib qo'yayotgani sen boshqariladigan odam ekanligingdan ishora u kishi seni adashtirib qo'yayotganligi seni lug'ating bo'yicha shu darajada boshqaruvchi ekanliklaridan ishora demak sen boshqariluvchisan u kishi boshqaruvchi to'g'ri tanlanganmikanlar rasulqili to'g'ri tanlangan ekanlar tepadagi gap kibrdan boshqa narsa emas shumi degan sen bo'lishing kerak b o'zing boshqarilib yuribsan an shu kishi bo'lishi kerak ekanda boshqaruvchi ekan bu ma'noni hozir ham topasiz ya'ni bu shumi shayxing deydida de, shumi da'vatching oliming deydida de, keyin qarasangiz o'zi sezmagan holda tam berib qo'yadi bular juda odamlarni boshini aylantirib qo'yishga usta sehrlab qo'yadi o'zingni sezmay qolasan chiroyli chiroyli gaplar gapirishga usta bular odamlarni psixologiyasini o'rgangan bu'lar qanaqa gapirishni biladi deydi de. demak bilab bilyapti ekan mana va sen bo'lsa se miyingni zaharlab qo'yapti ekan lug'ating bo'yicha aytganda de. demak kifr qilma ergash ular boshqaruvchi sen boshqariuvchisan arablarda bir qoida bor haqni haqligiga eng vozih dalil dushman unga tan berishi deyiladi mana shu narsani mana payg'ambarlar dushmanlarini ham ko'rasiz ulardan keyin payg'ambarlarga ergashganlar dushmanlarini ham ko'rasiz birinchi oyogq uchida ko'rsatib gapiradi keyin o'zi sezmagan holda bular usta deb tan berib qo'yadi mana hozir payg'ambarlarga kofirlar shunaqa tan berib qo'ydi adashtirib qo'yardia shozirgilar ham shunday sen sezmay qolasan miyangni aylantirib qo'yadi bular adashtirib qo'yadi bu gapiradi mana shu tan berishi deyiladi endi yana bir nuqtaga e'tibor bering sal bo'lsa bu odam bizni olihalarimizda adashtirib qo'yadi demak ular payg'ambar alayhissalomni adashgan va boshqalarni ham adashtirib yuruvchi deb e'tirof etyapti shunaqa deb sifatlayapti mana shu ma'noga ham ko'p urg'u beryapmiz botil ahliga nisbatan biz adashganmiz haqiqatdan shuning uchun ham dang'illatib muzikalarni qo'yib oq qora yozuvlar bilan ular adashganlar deb ko'rsatadi har qanday haqqa ergashgan odamni bu ajablanarlik narsa emas ekan botil ahliga nisbatan biz adashgan va adashtirib yuruvchimiz odamlarni bu payg'ambarlarga ham aytilingan tana mana adashtirib yuribtanman deyapti bizda ham sal bo'lsa adashtirib qo'yadi o'zini yo'lini to'g'ri yo'l deb o'ylaydi haq yo'lda esa adashganlar yo'li va boshqalarni ham adashtirib yurganlar yo'li deb o'ylaydi ana shu şu odamlarga shuning uchun aytamiz sal o'pkangni bosib ol ertaga dunyoda ham sharmanda bo'lib qolishing mumkin uyalib oxiratda afsus qilib qolishing mumkin vaqtlar o'tib ko'rinadi aslida sen o'zing adashgan bo'lasan sen adashgan degan odamlaring asli to'g'ri yo'lda bo'ladi lekin keyin uyatlik holat bo'lib qoladi dunyoda oxiratda bo'lsa afsuslik qaytmaydigan to'g'rilanmaydigan holat bo'lib qoladi hamma bir birini adashgandir adashgandirkan odam izlanishi kerak ekan kim haqiqiy adashgan kim to'g'ri yo'lda mana biz mo'min tarzda o'sha paytdagi kofirlarni hozir adashgan deb bilamiz lekin ular o'sha paytda rasulullohni va u kishiga ergashgan mo'minlarni adashgan deb bilar kan keyin ular aytyaptiki sal bo'lsa biz olihalarimizga sabr qilmasak ular u bizni adashib adashiibqai olhalarmizga sabr qilmasak bundan chiqadiki inson o'zini yo'liga sobit bo'lishi haqligiga dalil emas ekan unday desak kofirlar ham mana o'zini yo'liga olihalariga sabrli ekan ular ham haqmi endi bugun ichimizda bir odamlar shunday deb o'zini haq deb o'ylayapti juda qattiq aldangan odamlar bular nima emish bularni masalan ham eshitasiz saroy mulalarda ham eshitasiz boshqa firqalarda ham biz haqmiz nega desang o'n yildan beri bitta aqidada siljimay turibmiz biri aytadi qancha birodarlarimiz bor qancha ahiylarimiz bor mashaalloh qamoqlarda o'n yildan beri qimirlamay o'zini aqidasi sobit turibdi tü deydi aqidang botil bo'lgandan keyin yigirma yil bo'lsa ham sobit turaverar kansan shayton senga sabr qil zo'rsan sen deb yo'lingda sobit qilaverar ekansan agar inson yo'liga chidamliligi haqligiga dalil bo'lsa eshak eng haq haq ahli bo'lardi chunki eshakdek sabrlik maxluq yo'q qulog'ini shalpillatib nima qilsangiz ham chidab turaveradi o'sha yo'lida eshak haqmi endi yo'lga chidashlik haqlik alomati bo'lsa kofirlar ham haq bo'lardi mana olloh aytyapti olihalarimizga sabr qilmasak bizni adashtirib qo'yadi bu odam demak sabr qilgan ular ham bu ma'no sot surasida ham keldi ketdik olihalaringda sabrli bo'linglar ana shu o'zi iroda qilingan yo'ldir deb ular ham o'sha botil yo'llarida sabrli bo'lgan shayton chunki yordam beradi botilda sabrli bo'lishga odamga toki o'lib ketsin o'sha botil yo'lda deydi ammo u bechoralar men haqman haqligim uchun sabr qilyapman deb o'ylaydi shuning uchun sabr aslida shariatda maqtalgan sifat bo'lsada shuni bilingki hamma narsadan istisno bo'lgandek sabrdan ham istisno bor ba'zan sabr yomonlanadi sabr yomonlanadimi ha sabr yomonlanadi qachon agar botilda sabrli bo'lsa odam o'jar bo'lsa haqqa yurmasa ana shu odamni noto'g'ri sabr qilyapti deyiladi yani. mana shu jumladan mana shu kofirlar ham noto'g'ri sabr qilyaptilar endi mana shundan bir foyda olamiz qur'onda bir oyatlar bor masalan haq kelgandan keyin botil o'z o'zidan ketadi degan haq keldi botil ketdi botil o'zi ketuvchi shu oyatlarni kimdir odatda o'ylaydiki ha degandan ma deb botil ketib qolaveradi go'yo keyin shu fikr bilan yo'lga kiradi ne ko'z bilan ko'rsinki botil chidab turaveradi ba'zan o'sha haqman degan odamni himmati so'nib qoladi ana shunda u odamda savol tug'iladi axir aytgandinglar haq keldi botil ketdi botil ketib qoluvchi nimaga u botil ketib qolmadi men ketib qoldimku deydi haqman deb men himmatim tushib qoldi ana shunda bu odam haq keldi botil ketdi degan gapni noto'g'ri tushungan bo'ladi ha desa ma deb ketib qolavermaydi ekan botil botil sabrli bo'lar ekan agar ha deganda ma deb botil ketib qolaversa nuh alayhissalom nega to'qqiz yuz ellik yil qichqirib davat qildilar demak ketmaydi ha degandan ma deb botil sabr qilish kerak botil ahli o'zini yo'liga sabr qilganda haq ahli o'zini yo'liga sabr qilish kerak bir kun ketadi degani ha deganda nima deb ketib qolavermaydi agar o'sha narsada shu niyat bilan yo'lga kirsangiz yarim yo'ldan qaytib ketib qolasiz shundan ogoh bo'ling men tezda ketadi deb o'ylogndim bular hali ketish niyati yo'q ekan deb odam qaytib ketib qoladi orqaga z yo'ldan <laughs> shuningdek umar roziyallohu anhudan kelgan bir so'z bor <laughs> uni ko'p darslarda sharhlaganmiz odamlar o'shani ham ko'pincha noto'g'ri tushunadi bir joyga askar jo'natganlar ular kelgandan keyin urush qancha vaqt davom etdi deganlar ular aytishdiki peshingacha urushdik ertalabdan umar roziyallohu ahu shunda aytganlar botil haqni qarshisida yarim kun turib yuroldimi deganlar bu men yo bir paydo qilgan gunoh sababdan yoki sizlar paydo qilgan bir gunoh sababdan deganlar haq uni qarshisida botil yarim kun turib berishi uzoq muddat deganlar ana shuni ham ko'pchilik oladida demak hozir shunday ollohu akbar deb jihod boshlasak hamma yoq fatva bo'lib ketar ekan deb o'yladi yarim kun ham turmasligi kerak ekan botil haqni qarshisida deb o'ylaydi qanday tushunamiz mana shu gaplar bilan mana bu oyatlarni jamlab mana botil ahli sabrli bo'lar ekanku birinchidan biz haq ahlilikni qoyillat olmayotgan bo'lamiz o'shanda yani ana shuning uchun botil bizni qarshimizda uzoq muddat turayotgan bo'ladi umar roziyalouah shunday aytganlar ikkinchidan jihod siyosati boshqa da'vat siyosati boshqa umar roziyallohu anhu aytgan gap jihod siyosati agar biz haqqoniy jihod qilsak kofir qarshimizda turolmaydi olloh oyatda aytgandek oli muro surasini bir yuz o'n birinchi oyatida agar ularga urushsanglar ular orqaga qarab qochadi degan sizlarni oldinglardan shart biz haqiqiy haq ahli bo'lsak agar ammo da'vat siyosati boshqa narsa da'vatda bir ollohu akbar desak hamma kofir bo'ldi zo'raekansizlar deb tan berib yubormayd bzga aksincha to'qqiz yuz yillik yild u alayhissalom davat qildlr rasululloh salllohu alayhi vasallam mana makkada o'n uch yil davat qildilar hech bir marta gaplari bilan kofirlar tan berib qo'yavermadi u kishiga mana shuni tushunib olish kerak demak da'vat siyosatida uzoq muddat talab qiladi jihod siyosatida esa agar haqqoniy jihod ahlidan bo'lsak qisqa muddatda alloh uat beradi agar bermayotgan bo'lsa haqqoniy bo'lolmayapmiz degan mana shu jamlanishi bu oyatlar va hadislarda keyin olloh aytadiki hali biladilar azobni ko'rgan paytlarida kimni yo'li adashganroq ekanligini qur'onda ko'p o'rinda masala vaqtga qaratilinadi ya'ni masalan qarang hud surasini bir yuz yigirmanchi oyatini o'qing kutinglar biz ham kutuvchimiz anom surasining bir yuz ellik sakkizinchi oyatini o'qing kutinglar biz ham kutuvchimiz sajda surasini o'ttizinchi oyatni o'qing innahum muntazirun kuting bular ham kutyapti toha surasini tavba surasini o'qing fatarobbasui poylanglar biz ham sizlar bilan poylovchimiz va hokazo boshqa oyatlarda ham ko'pincha haq bilan botilni bir yog'li bo'lishligini vaqtga bog'lab qo'yadi shundan foyda olib aytyapmiz haq bilan botil kurashida to'ydan avval nog'orah olmang ya'ni birinchi kurashni ko'rib ana shu yutdi deb xulosa chiqarmang haq nimaligini botil nimaligini vaqt ko'rsatadi mana shu oyatlarda aytilgan ma'no o'pkangizni bosib oling agar aldanib qolishni istamasangiz bir kun ko'rsangiz botilni safida bo'lib chiqishni istamasangiz haq <hakt> bilan botil kurashayotgan paytda bir muddat kuzatib o'pkangizni bosib qarang hech kim sizni orqangizdan quvlayotganligi yo'q xulosa chiqarib olmang shoshilib mana shu haq ekan mana bu botil ekan vaqt bering vaqt ko'rsatadi hammasini botil avvalda g'alaba qilaveradi haq avvalda yengilgandek bo'lib ko'rinaveradi lekin vaqt o'tsin ana shunda bilinadi kim kimligi imom ahmad so'zlaridan maqsad mana shu baynana va baynakum biz bilan sizlar o'rtalaringda saroy mullarga qilib aytganlar bu janoza kuni deganlar ko'pchilik shuni o'ylagan janozasiga kimni ko'p odam kelsa o'sha haq bo'ladi unday emas o'laylik kim haqligi ki ko'rinadi deganlar alhamdulillah shunday bo'ldi bo'ldiham mana imom ahmad ham o'tdilar ahmad i duat saro ham o'tdi janoza bo'ldi hammasiga keyin ko'rindi kim haqligi olloh oyatda mana shu narsalarga ishora qilyapti hali biladilar demak haq bilan botil kurashayotganda bilib bo'lmaydi kim kimligini o'shanda ham bilsa bo'ladi faqat katta bir farosat kerak odamga odamgaa lekin o'sha befarosatlarga aytyapmiz sal o'pkani bosib tursa bir yog'li bo'lib olmayhali biladilar kim kimliginiazobni ko'rsinlar kim adashganroq yo'ldaligini biladilar bugun o'sha botil ahli bizni adashgan deb nomlaydi biz ularni adashgan deb nomlaymiz olloh aytyaptiki hali bilasizlar kim adashganligini deyapti bu katta og'ir tahdid bu ko'zingga ko'rsatamiz hali adashganlik qanaqa bo'lishini deni endi kimni yo'li adashganroq bilamizki payg'ambar alayhissalomni yo'lida umuman adashganlik yo'q adashishning hammasi botil ahlini yo'lida nimaga endi olloh shu yerda <Yup> go'yoki ikki tomonda ham ozroq adashganlik bordek qilib gapiryapti qarang kimni yo'li adashganroq ekanini hali biladilar deyapti asli aniqku narigilarni yo'li adashgan haliham bilmadingmi sen kimni yo'li adashganligini deydi kimdir 'shu paytda mana shu bir munozara ilmini lug'at ilmini bilmaslikdan chiqadi bu yerda hech kim rasululloh salllohu alayhi vasallamni yo'lida ham adashish bor demoqchi emas bu irhol inan lil hosm deyiladi raqibga yuganni yumshatish ya'ni ho'p sen aytganchalikham bo'lsin biz adashgan bo'laylik farazand ya'ni hali bilasan o'zing bizdan battar adashganligingni bu biz adashgan yo'ldamiz deb tan olish emas sen aytganchalik bo'lsin degan uslub farazand degan uslub ko'pincha mana shuni tushunmay johillar takfir beribvuoradi ba'zan sen deydi hali payg'ambarimizna ham qisman adashganlik bor demoqchimisan bu deydi bu odamlarga ham ayting hali bilasizlar deng kim adashganligini bular azobni ko'rganda deganda qaysi azobni ko'rgan holatlari nazarda tutilgan ko'p ulamolar aytganki badrda halok bo'lishliklariga ishora bu endi bu tafsir bil misol deyiladi badr bir misol bunga ya'ni aslida oyat umumiy badr bo'ladimi boshqalari keyin ajali yetib o'lishi bo'ladimi ulardan keyingi boshqa kofirlar bo'ladimi hammani o'z ichiga oladi hamma boshiga bir azob kelganda keyin biladi kim adashganligini lekin kech bo'ladi keyin olloh aytadi bunaqa odamlar havosini o'ziga xudo qilib olganligini ishora qilib ko'rdingizmi ilohini havosi qilib olgan kishilarni endi siz ularga vakil bo'larmidingiz yoki ularning aksarini eshitadi yoki aql qiladi deb hisoblaysizmi ular faqat chorva hayvonlaridek balki undanda yo'li adashganroqdir ulardan inson havosini iloh qilib olgan deyapti qarang kim aslida meni ilohim havoi nafsim deydi menimcha tarixda ham bugun ham bunaqa degan tilida aytgan odam yo'q bo'lsa kerak meni ilohim havoyi nafsim degan odam demak odam bir narsani iloh tutdi degani bu uni tilida aytdi degani emas ekan agar kimiki kimni bo'lsin yoki ki, biror narsani bo'lsin so'zsiz uni rozi qilishni istasa ana shu şu, shuni iloh tutdi degani ekan garchi tilida aytmasa ham shunga binoan havosini iloh tutgan degani havoi xohishi istagan narsani qiluvchi kishi degani ana shu şu, shuni iloh tutdi deyiladi tilida aytmasa ham ko'pincha odamlar o'zcha e'tiroz bildiradida sen falonchani o'zingga xudo qilib olibsan desangiz ye astag'firulloh men ham allohga ishonaman men hech palonchani xudo deganim yo'qku deydi deyishing shart emas o'sha paloncha nima desa shuni qilishing ana shuni iloh tutishing degani dalil mana shu hech kim havosini iloh demaydi lekin havosini aytganini qilgan odamni olloh aytyaptiki havosini iloh qilib olgan deyapti bunday iloh qilishlar ko'p bo'ladi kimdir masalan konstitutsiyani o'ziga iloh qilib olgan aytmasa ham tilida buni fe'lida iloh qilib olgan chunki o'sha ilohni so'ziga so'zsiz itoat qilinishi kerak bo'lganidek konstitutsiyaga so'zsiz itoat qilamiz deydi mana shu konstitutsiya uning ilohi degani davlat prezident boshqacha nom bilan atasangiz ham kim bo'lsa ham shu siyosat <laughs> uni ilohi degan kimdir o'ziga ota onasi iloh men ota onam nima desa shuni qilaman deydi ha din nima desa ham desangiz ha din nima desa ham undan qat'iy nazar men ota onam aytganini qilaman deydi ha qur'onni ham chunki ota onerashgan ha ota onang haqqi buyursa degan joyini ajratmaydi haqqi buyuradimi ota ona nohaqqi buyuradimi otam otam ota onam onam, onam. ana shu odam ota onasini iloh qilib olgan allohni qo'yib kimgadir ustozi iloh haqqa buyuryaptimi ochiq qur'on sunnatga zid narsaga buyuryaptimi qizig'i yo'q unga ustozi nima desa shu mana bu odam ustozini iloh qilib olgan o'ziga kimgadir xotini iloh o'shani chizgan chizig'ini chizmaydi kimgadir eri iloh erim aytyapti nima qilay deb o'shani aytganini qilaveradi dinga qarshi bo'lsa ham kimgadir ish boshisi iloh va hokazo yani, bular hammasi o'ziga ollohni qo'yib iloh tutib olganlar ana shu ma'no abduibn humay rivoyat qiladilar hasan basiydan so'rashgan ekan ahli qibla ichida mushrik bo'lishi mumkinmi mü? ya'ni mana hozir aytganimizdek bir qiblaga qarab namoz o'qiydida o'zi lekin mushrik bo'lib yuradi shunaqa mü? bo'lishi mumkinmi hasan basi shunda hada deganlar masalan bunga bir, bir misol munofiq odam mushrik bo'ladi qiblaga qarab namoz o'qib yursa ham chunki mushrik quyoshga oyga sajda qilganidek munofiq havosiga sajda qiladi degan ya'ni nafsiga sig'inadi deb keyin mana shu oyatni o'qib berganlar mana olloh aytyapti havosini iloh qilib olgan odamlar bo'ladi shular mushrik namoz o'qisa ham imom tabariy rivoyat qiladilar abu umama roziyallohu anhudan u kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan deb aytganlar osmon gumbazi tagida ollohni qo'yib sig'inilingan eng katta ma'bud ergashilingan havoi nafs deganlar ya'ni shirkni eng katta ommaviy ko'rinishi mana shu quyoshga oyga butga sanamga sajda qilish emas osmon gumbazidagi eng katta shirk shu gumbaz ostidagi havoga sig'inish u nima xohishi <hokşı> istagan narsani qilib ketaverish bu menimchalik shariatdan gapirsangiz menimcha deb turish yoki meni yani shaxsiy huquqim deb turish mana shu narsalar havosiga ergashish osmon gumbazi tagidagi eng katta shirk bu ma'no josiya surasining yigirma uchinchi oyatida ham keldi <tum> ko'rdingizmi ilohini xohishi qilib olgan kishilarni olloh ilm ustida uni adashtiradi ya'ni olloh aytdi qur'on aytdi deb tursangiz ham u bilib turib menimcha deb o'zini bilganini qilaveradi olloh keyin uni qulog'iga qalbiga muhr bosib tashlaydi va ko'ziga parda tortib qo'yadi ollohdan keyin u odamni kim ham hidoyat qila oladi deydi befoyda yana ibn abbos roziyallohu anhu mana shu oyatning tafsirida aytganlar johiliyatda bir odamlar bir toshga sig'inib yurardi bir muddat keyin undan chiroylirog'ini ko'rib qolsa eski toshni tashladda yangisini o'ziga iloh qilib olardi degan ana shuni olloh aytyapti bular havosiga sig'inyapti asli toshga emas ya'ni nimani xohlab qolsa o'shanga sig'inib ketaverish asli bu toshga sig'inishga o'xshasada havoga sig'inish shundan bilamiz bugun mana bu demokratlar aytayotgan vijdon erkinligi degan gap havoga sig'inish degani bu hamma o'zi javob beradi hech kimni hech narsaga majburlamaslik kerak bularni fikri bo'yicha har bitta insonni o'zini vijdoniga havola hamma narsa yer yuzida nechta inson bor hozir masalan yetti milliard odam bor deylik demak ularni fikri bo'yicha hammani vijdoniga havola qilish kerak bo'lsa shariatga emas yetti milliard iloh bor havo iloh ekan yetti milliard iloh bor yer yuzida hozir demak ularni fikri bo'yicha olloh bularni aytayotgan gaplaridan oliy zot yer yuzida ham osmonda ham yakka iloh bor shuning uchun ham olloh qur'onda aytadi mumin surasi tmis birinchi oyatidaagar haq bularni havosiga ergashganda edi samovatu yer buzilib ketardi deydi chunki yetti milliard iloh yetti milliard narsani xohlaydi na samoda na yerda tutruq qolmaydi undan keyin hammani istagi har xil bir iloh quyosh chiqsin derdi bir iloh botsin derdi bir iloh kechqurun bo'lsin desa bunisi kunduzi bo'lsin bunisi sovuq desa bunisi issiq derdi samovatda ham yerda ham tutruq qolmasdi agar bunaqangi hammani vijdoniga havola bo'laversa shunga hammani xohish har xilligiga sizga bir ba'zi misollar keltiramiz bugun bir do'konga kiring odamni bitta qorni non bilan suv bilan to'yadi aslida nima uchun do'konda sanoqsiz mahsulotlar rastalarga terilingan ovqatlarni ichimliklarni kiyim kechaklarni texnologiyani qarang bitta suv bilan nonga to'yaydigan qoringa buncha xilma xillik nimaga kerak chunki hammada xohish har xil kimdir achchiq narsa kimdir shirin narsa yegisi keladi kimdir muzdek kimdir salqin issig'ini ichgisi keladi hammani xohishi har xilligi uchun har xil narsa terib tashlashgan nimaga buni misol qilyapman agar hammani vijdoniga havola desak borliq nizomi buzilib ketishi kerak mana shunday hammani o'zicha kimdir kichkinaroq quyoshi kimdir kattaroq quyoshi kimdir kunduz kimdir kechqurun kimdir qish kimnidir yozni istaydi tabiatda bir tutruq qolmasligi <laughs> kerak bir butunlik nizomi yo'q bo'lishi <laughs> kerak hozir <laughs> <laughs> bir to'rt besh odam bitta uyda yashaydi toliblar masalan boshqalar ishchilar ana shunda qarang hammani havoi xohishi har xilligidan qancha ixtilof chiqadi kimdir svetni o'chir deydi chiroqni kimdir yo'q deydi kimdir isib ketdi deydi kimdir sovib ketdi deydi kimdir derazani och deydi kimdir yop deydi kimdir uxlayman deydi kimdir o'tiraman gaplashaman deydi bitta xonada shuncha ixtilof bo'ladi qr to'rtta beshta odam yashagandan agar hammani havoi xohish vijdoniga havola qilish kerak bo'lsa borliqda nizomni borliqda mana shunaqangi tuturuqsizlik chiqib ketadi ana shuning uchun ham alloh aytyapti senlarni havoyingga havol emas bu havoying iloh emas senga olloh iloh haq agar seni havoyingga ergashsa samovatu yer buzilib ketardi deyapti zamaxshaishu oyatning tafsirida aytganlar bu ibodat sohasiga xos emas shuning uchun havoni iloh qilib olish degani har qanday munkar fe'llarni o'z ichiga oladi kim havoi xohishini shariat bilan boylamasa har qanday fe'lida xohishni o'ziga iloq qilib olgan bo'ladi deganlar keyin olloh aytadiki afaantata siz unga vakil bo'larmidingiz vakildan maqsad uni saqlovchi himoya qiluvchi unga hukmron ya'ni siz endi unga mas'ul emassiz degani uni majburlab iymonga tiqolmaysiz lekin mana shu oyatlarda ham ikki toifa noto'g'ri tushunadi birinchisi kimdir keladida shu oyatlarni hujjat qilib mana demak sen odamlarni hammasiga endi xo'jayinlik qilolmaysan sen hech kimga sudya emassan qo'y ollohldida olloh oldida o'zi javob beradi deydi davat ham qilmasligingiz kerak ekan mu'rtad deb o'ldirmasligingiz kerak ekan uni dinga kir kirmasa jihod ham qilmasligingiz kerak ekan mana olloh aytyapti payg'ambarga sen vakil emassan ya'ni javobgar emassan deyapti endi bularga raddiya beraman deb ikkinchi toifa keladi bu oyatlarni manzuh deb o'ylaydi jihod oyatlari bilan aslida bu ikki toifa ham adashyapti bu oyatdan maqsad hammani ixtiyorini o'ziga havola qilish emas da'vatdan keyin qalbga majburlab iymonni tiqolmaysiz degani payg'ambarimizga tasalli bu va jihod oyatlariga ham teskari emas chunki bu da'vat siyosati haqida gapirilyapti jihod siyosati boshqa jihod da'vatga kor qilmaganlarga da'vatga ergashmaganlarga qilinadi lekin o'shanda ham baribir ularni qalbiga majburlab tiqib qo'ya olmaymiz iymonni chaqiramiz faqatgina va zohiriy bo'ysundiramiz lekin qalbini hech kim majburlab hidoyatga buyurolmaymiz shuning uchun bu oyatlar amal qilinadi va hech qanday mansuh emas ya'ni birinchi toifa aytgandek hammani tinch qo'ymaymiz o'zi javob beradi deb va ikkinchi toifa aytgandek buni mansuh ham demaymiz amal qilinadi bu oyatlarga da'vatdan keyin odamlarga boshqa yani narsa qilolmaymiz qo'limizdan kelmaydi keyin olloh ularni aytadiki aksarini eshitadi aql ishlaydi deb o'ylaysizmi deydi yo'q ular chorva hayvonlardek balki undanda battar adashganroq insonga ikki xil eshitish ikki xil ko'rish ikki xil aql qilish berilgan birinchisi dunyoviy manfaatlarini ko'rib eshitib aql qilish va dunyoviy zararlaridan chetlanish shuning uchun aqlini ko'zini qulog'ini ishlatish bu jihatdan inson hayvon bilan mushtarak hayvon ham o'zini dunyosini manfaatini ko'radi eshitadi shunga nisbatan aqlini ishlatadi o'zini zararidan shu <laughs> bilan chetlanadi ikkinchisi bu hayvonga berilmagan eshitish ko'rish va aql qilish insonga beriligan ko'rinishda oxirati uchun foydali narsalarni ko'rib eshitib aql qiladida oxirati uchun zararli narsalardan eshitib ko'rib aql qilib chetlanadi agar inson mana shu ikkinchisini ishlatmasa ya'ni oxirati uchun eshitib ko'rib aqlini ishlatmasa bu insonni olloh eshitadi ko'radi aqllik deb nomlamaydi o'sha jihatdan qur'onda doim kofirlarni shuning uchun eshitmaydi ular ular kar ular ko'r ularda aql yo'q deydi va ana shu uchun ularni endi ikkinchi jihati yo'qligidan hayvon bilan teng bo'lib qoldiku kal an'am deydi ularni hayvondek ular faqat ya'ni dunyosiga tegishli narsani ko'radi dunyosiga tegishli narsani eshitadi dunyosiga tegishli narsaga yana aql ishlaydi <laughs> ana shu farqni tushunmagan odamlar ko'p xatolikka yo'l qo'yadi Kim ki kimdir kelib aytadiki masalan sizga buni qur'onning bir biriga teskari kelib yotibdi deydi chunki kofirlarda aql ishlamaydi deyapti aql ishlamasa jinni yani bo'lishi kerak jinniga esa hukm qo'ymaslik kerak nimaga unda kofir deb hukm qo'ydi deydi buni aql ishlamaydi deganda oxiratga nisbatan aytyapti dunyosiga nisbatan jinni degani yo'q ikkinchidan kimdir aytadiki bu oyatlaring voqelikka zid deydi chunki musulmonlarning kallasi ishlamay igna ipti ham ishlab chiqarolmayotgan paytida kofirlarga qarasang marsda uchib yuribdi deydi kim aqlliroq ekan kofir aqlli ekan deydi ana shuning uchun qur'onga voqelikni zid deb o'ylaydi shun tushuncha chiqmasligi uchun aytyapmiz ikki xil aql bor ikki xil ko'rish kur, bor ikki xil eshitish bor olloh qur'onni inkor qilayotgani oxiratga tegishlik narsalarga ular aql qilmaydi ko'rmaydi eshitmaydi ana yani shuni inkor qilyapti dunyoga tegishli narsalarni ulardan ustasi yo'q albatta shuning uchun ham qur'onda olloh ular haqidadegan di dunyo hayotiga kelganda ular yaxshi biladi hamma narsani ammo oxiratga kelganda ahmoq kallasi ishlamaydi eshitmaydi ko'rmaydi endi ollohni nazdida shuning uchun ham bularni oqil deyilmaydi mo'min odam dunyosiga kallasi ishlamasada mo'min odam oqil deyiladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar olloh barcha qo'pol qalbi qattiq dunyo ishini biladigan oxiratga kelganda aql ishlamaydigan odamlarni yomon ko'radi deganlar va jannat ahlining aksarn sifati bu'lx deyilgan bu'l degani dunyoga kallasi ishlamaydi oxiratga kallasi ishlaydi shuning uchun ham odamlarni o'lchovi ham alloh rasulini o'lchovidan bo'lishi kerak bir odam juda aqlli unga havas qilinib dunyo <laughs> ishigagina <ışığı yana> ustasi <laughs> farang bo'lgan odamga mo'minlarni taqlid qildirilmaydi ammo bugun shunday qilyapti dunyo ishigagina usta bo'lgan kofirlarga mo'minlarni o'rnak qilib gapiradi mo'minlarga o'shani o'rnak qilib gapiradi mana palonchani qara marsga uchyapti biz bo'lsa yuribmiz hali igna popam ishlab chiqarolmaydi deb odamlarni faqat dunyoga aql ishlashligiga targ'ib qiladi olloh esa ularni mana eshitmaydi aql qilmaydi endi aksar odam shunaqa hisoblar ekanda dunyosiga aql ishlaganidan ularni aqllik deb o'ylar ekan shuning uchun ham olloh qarang ajablanarli uslubda keltiryapti bu narsani a siz ham shunaqa hisoblaysiz deyapti ularni eshitadi aql qiladi deb bunaqa hisoblamang degani bu endi yana bir nuqtaga e'tibor bering nega ularning aksari deb gapirgan shu yerda masalan kofirlarning hammasi eshitmaydi aql qilmaydi demayaptida aksari ularni eshitmaydi aql qilmaydi deyapti birinchidan mo'minlarga o'rgatdi hammasi deb gapirmang hech qachon hammani ichida yaxshisi yom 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 bor yomoni bor ikkinchidan kofirlarni o'sha eshitmayotgan aql qilmayotganlarini ham ichida keyinchalik eshitib aqlini ishlatadiganlari bor edi shunday bo'ldimi abu suyon va boshqalar iymon keltirdimi roziyallohu anhu agar hozir o'shalarni <laughs> <uşalarda> hammasi <laughs> eshitmaydi ular aql qilmaydi deb qo'yganda bu voqelikka zid bo'lib qolardi keyinchalik eshitib aql qilganlar chiqqanda keyin bu ularni qarshisida eshikni qulflab qo'yish bo'lardi haq eshigini sen baribir eshitmaysan sen kirolmaysan deb odamlarni mana shunday qilib haqdan haydamang sen odam bo'lmaysan deb ana yani shuning uchun aksari deb gapirsangiz shunda ichida uni chiqadigan eshitadigani aqlini ishlatadigani chiqsa agar uni qarshisida eshik ochiq bo'ladi siz aksara degansiz hammasi demagansiz bunda ularga o'sha tutrug'i yo'q aksarlardan bo'lma degan ma'noga ham ishora bo'ladi hamma narsani sarasi kam bo'ladi kamdan bo'l betayin ko'pchilikdan bo'lma degan targ'ib bor buni tagida shuning uchun ham kim hammasi ham demasdan aksari eshitmaydi aksari aql qilmaydi qilmaydig keyin aytadilana ular hayvondek deydi buni nima uchunligini aytdik chunki o'sha dunyosiga tegishli narsani ko'radi shu jihatdan hayvondek hayvon ham shunaqada oxiratni o'ylamaydi endi bilamizki inson bilan baribir hayvonni farqi bor o'sha dunyoga tegishli narsani o'ylashlik jihatidan ham farqi bor masalan hayvonlar ixtiro qil olgan yo'q insonga o'xshab lekin endi bu qisman mushtaraklik uchun mubolag'a tarzida hayvonga tenglashtirilgan mana shundan bir foyda olamiz lug'at uslubida ikkita foyda birinchisi mubolag'a tarzda bir narsani bir narsaga tenglashtirish bu ichidagi farqlarni inobatga olmasdan tenglashtirsa mumkin ekan masalan aytdik insonni hayvonga dunyosiga uchligi jihatidan tenglashtirish garchi farqli bo'lsada mubolag'a tarzida joiz ekan ba'zi odamlar johillik qilib shunaqa paytda yo'q farqi bor deb chiqadi hamma narsani farqi bor bir mushtaraklik kifoya mijg'ovlik qilib bir jihatdan farqi borligini kovlab chiqmaslik kerak misol uchun aytaman chiroyli qizni oyga o'xshatiriladi oydek qiz deyiladi qaysi ahmoq shunday aytadi yo'q farqi bor qiz bilan oyni oy dumaloq qo'li yo'q oyog'i yo'q buni esa oyog'i bor qo'li bor deb kim johil shunday deydi qisman mushtaraklik lug'atda bir narsani boshqaga o'xshatishlikka kifoya ana shunga o'xshab bir odamni masalan hayvondek bu odamn deganda yo farqi bor hayvon gapira olmaydi bu gapiradi degan odam ahmoq bo'ladi mijov deyiladi ikkinchidan bir odamni xususan dinga yurmagan odamlarni hayvon deb gapirish axloqsizlik beadablik emas ekan quron eng adablik kitob bunga <imle> dalil erkak xotin munosabatlarida ko'pincha teginish deb gapiradi uni ochiq aytmaydi ismini avratlarni ismini ochiq aytmaydi yani ana shu odobliligidan qur'onni lekin kofirlarga kelganda ularni hayvondek deyapti eshak degan bir oyatlarda ularni it degan bir oyatlarda ularni ana shunaqa paytda kimdir ey qo'pollashmanglar deydida agar bu qo'pollashish bo'lganda qur'on shunday demasdi kofirlarda hayvon it eshak deyilishi bu qo'pollashish emas albatta endi me'yorida bo'lsa har gapda shunday deyveris kerak degani emas albatta me'yorida va shaxsga qaratib emas muayyan fe'lni qiluvchilarga qaratib aytilsa qur'onda hech shaxsni paloncha eshak demaydi paloncha it demaydi fe'llar va fe'llarni qilayotgan shaxsiyatlarni aytadi mana kofirlar ular muayyan shaxs haqida gapirganligi yo'q ana yani shuni farqini <türüyor> tushunib olish kerak keyin aytadiki inhum ilakal anam ular hayvondek chorva hayvondek anom degani mol qo'y nima tuya shunga o'xshagan narsalar balhum azol baludi balki undanda yo'li adashganor buni zamahsha aytadilar tafsirda nima uchun hayvondan adashgan deyapti insonni birinchidan hayvonni oxiratga nisbatan aqli ishlamasligida aybi yo'q chunki unga u xususiyat berilmagan insonga esa berilgan uni ishlatmagani jihatdan hayvondan ham adashganroq ikkinchidan hayvon o'ziga manfaatli ishni qiladida o'ziga zararli ishdan chetlanadi masalan chumolilarga ximikat oziq ovqatini to'kib qo'ying yemaydi odam bo'lsa dunyosiga ham oxiratiga ham zarar narsani harom xarshni yeyaveradi mol o'tdan boshqa narsa yemaydi go'sht yemaydi o'ziga belgilangan ozuqasini yeydi odam bo'lsa yeyveradi ana shu jihatdan odam ya'ni kofir hayvondan battar uni chik chegarasi yo'q hayvon erkagi erkagi bilan ayoli ayoli bilan qo'shilmaydi odam qo'shilyapti demak hayvondan battar shu jihatdan uchinchidan hayvon unga yaxshilik qilgan egasini taniydi unga yomonlik qilgan odamni taniydi undan qochadi molga bir boq' somon bersangiz itga bir <laughs> suyak tashlasangiz mushukka bir <laughs> ozroq non bersangiz o'shandan keyin sizni yaxshi ko'rib qoladi oldizga kelib dumini likillatadi surkaladi va unga bir <laughs> yomonlik <laughs> qilgan odamni oldidan qochadi lekin insonga qarasangiz unga shuncha ne'mat bergan robbisini tanimaydi unga shuncha yomonlik qilayotgan shaytonga ergashib ergashaveradi ana shu jihatdan hayvondan battar inson eganlar to'rtinchidan hayvon unga yaxshilik qilgan egasi chaqirsa uni lug'atini tushunmasa ham menga shu qichqirib yotbdi shu egam deb oldiga keladi molga masalan cho'pon baqirsa manada baqirib yotbdi shu egam deb keladi oldiga eshak ham shunday it ham shunday mushuk ham shunday ammo inson unga shuncha o'zini lug'atida o'zini qavmini millatidan chiqib baqirib yotgan chaqirib yotgan payg'ambariga chaqirsa oldiga kelmaydi da'vatchilarni da oldiga kelmaydi hayvonchalik mana shunda farosati yo'q mana odam baqirib yotibdi chaqiryapti meni deb tushunmaydi ana shu jihatdan hayvondan battar deyilgan yani. beshinchidan hayvon dinga amal qilmagani bilan unga qarshi kurashmaydi uni inkor qilmaydi ammo inson dinga amal qilmagani yetmaganidek unga qarshi kurashadi va uni inkor qiladi mana shu jihatdan hayvondan battarroq oltinchidan hamma hayvon borliqda o'ziga topshirilgan vazifani bajaradi masalan mol sut beradi go'sht beradi eshak ishlaydi ot chopadi qo'y go'sht beradi echki ham shunday va hokazo hamma hayvon asallari asal beradi borliqda o'ziga topshirilgan vazifani qiladi lekin inson o'ziga topshirilgan vazifani qilmaydi u nimamenga ibodat qilish uchun yaratdim degan ibodat qilmaydi ana <imans> yani shu jihatdan hayvondan battarroq yettinchidan <imans> hayvon egasiga <imans> vafodor bo'ladi o'zimizni masalan it vafo degan maqol bor qancha hayvonlarni ko'ryapmiz egasini qabrini yonida yotadi kerak bo'lsaborb o'lib qolsa agar lekin inson o'zini hojasiga yaratganiga vafo qilmaydi kofir xususan ana shu jihatdan bu undanda adashganroq hayvondan deyiladi ana shu jihatlarni jihatlarini zamaxsha keltirganlar endi oxirgi masalaga yana shu urg'u beramiz adashganroq hayvondan deganda bu yerda ham aytdik mana botil ahlini biz adashgan deb bilamiz ular bizni adashgan deb biladi bu ilohiy bir qonun ekan hamma bir birini adashgan deydi insonga topshirilgan vazifa esa shuni ichidan haqni topish mana shu yerda to'xtaymiz keyingi darsdan inshaalloh qirq beshinchi oyat tafsiridan davom ettiramiz ya'ni kavniy oyatlardan olloh ibratlar keltiradila illaha illah